ozgina e'tiborsizlik qanaqa oqibatlarga olib kelishini hozirlik ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin 100 grammli zolta 995 probali 100 grammli. Buni men ochdim, ichini ochdim. Ko'rishingiz mumkin 100 grammli turetskiy zolta 3.9 probali. Buni taroziga qo'yganimda 34 gram chiqyapti. Uje 66 gram ubit kirgani. Eng qiziq joyi 1% ham tillasi yo'q ekan. Yog'iga nima deysizlar? Shuning uchun tilla olayotganda e'tiborli bo'lamiz. Shunaqa bizga o'xshab e'tiborli bo'lsanglar, shunaqa 100 gramli tilla deb o'ylab, 100 gramni puliga mana shunaqa metallom olib qolishingiz mumkin. O'shanga ehtiyot bo'lib, savdo qilinglar. Kuningiz xayrli bo'lsin.